Farg'ona eko shaharda sizlar uchun zo'r joy topib qo'yganmiz. Maza qilib yashaydigan oilalaring bilan. Xullas, ushbu korpusda bir xonali va uch xonali kvartiralarimiz o'ta arzon narxda sotuvga qo'yilgan, zo'r xullas. Bu yerda bog'cha, maktab, bolalar o'yingohi, moshina qo'yadigan avtoparklar, xullas hamma sharoitlar mavjud. Bir xonali kvartiramiz 17 ming so'ralyapti, 10 ming dollar puli boriga, qolganini 24 oyga shunday bo'lib bo'lib to'lashga. Uch xonali kvartiramiz 27 ming dollar so'ralyapti, 15 ming puli boriga, qolganini 24 oyga shunday bo'lib bo'lib berishga beriladi. Под ключ holatda kirasizlar, shunday yashaysizlar, zo'r. Endi ichkaridagi atmosferani bir ko'ramiz, ketdik. Do'stlar, ko'rib turibsizlar, kirganda koridorimiz har bir xona обои bo'lgan ekan, натяжной потолок lar, xullas zo'r holatda remontlarni qilib qo'yilgan ekan. Alohida oshxonalari, keyingina mazza qilib ovqatlanadigan joylar, mazza qilib yashaysizlar, xudo xohlasa. Olgan odam o'ta fayzli, xudo xohlasa. Joylari ham zo'r. To'g'rimizdagi санузел va bu tomonimizda yana bitta xona mavjud ekan. Har bir xonamiz pardalari натяжной lar qilib, parket pollar qilib qo'yilgan, MDF eshiklar, mazza qilib olib yashaysizlar, xudo xohlasa. Olgan odam hech ham kam bo'lmaydi. Kimga shunday uylar qiziq bo'lsa, ushbu raqamga telefon qilaverasizlar. Sog' bo'linglar.